Moskvadagi aka ukalarimiz uchun kuniga 6 mingdan 12 minggacha kompaniya Kuperda kuryerlikda ish bor. Kuper kompaniyasiga ishga kirsanglar, shunaqa forma, shunaqa sumka, bundan tashqari yana formalarni berishadi. Xohlasanglar, mana shunaqa велик larimizdan ham berishadi. Agar bunaqasini xohlamasanglar, bunaqasidan ham berishadi. Akajon, Kuper kompaniyasiga nechta kuryer xizmati Азыр kerak? Срочно бизге 100 адам керек. Akajon, rus tilini bilish kerakmi? Кереги жок, шарт эмес. Akajon, bu ish kimlar uchun? Кыргыздарга, тажиктерге, өзбектерге. Вообще айырмасы жок. Akajon, agar kuniga 10 ming ishlasa, 10 ming oladimi? Алат, күнүнө алат. Akajon, manzillarni tushuntiring, to'liq manzillarni. Метро Курская, биринчи выход, адрес Земляной вал, 6, строение 1. Do'stlar, WhatsApp raqamlariga aloqaga chiqishinglar mumkin, yozib qoldiramiz описание da. Va do'stlar, bu videoni Moskvadagi ishsiz yurgan tanishinglarga, aka ukalarimizga jo'natib qo'yinglar.